Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Aziz obunachilar va YouTube ishqozlari. Mana bugun 3 mart hafta günüge çarşamba. Bugün biz Farg'ona viloyati, Farg'ona tumani Adil chorva bozoriga keldik. Mol va qo'y narxlarini sizga video syomka orqali yetkazib berishga harakat qilamiz. Videolarimizda xato kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz. Videolarimiz yoqsa like, yoqmasa dislike bosib, o'z fikringizni kommentariyada bemalol yozib qoldirishlaringiz mumkin. Biz kanalimiz yangi, kanalimizni rivojlantirish uchun kanalimizga obuna bo'lib, like tugmasini bosib, qo'llab-quvvatlab, podeshga qurasdan umiddamiz. Qani unda hammalaringizga sog'lik, salomatlik va yaxshi kayfiyat tilagan holda biz video tayyorlashni boshladik. Mana dostlar, novoslar qatoriga o'tdik. Qirg'izistondan tushgan, kurakchi chiqqan novoslarimizdan mana. Narxini qancha deyapsiz? 12 dollar. 12 milliondan kami bor. Kami bor. Bozorimiz qancha qilishdi? 10.5 qildi. Bozorimiz mana 10.5 million so'mdan berishdi. Sotishmoqda. Yeti bo'ylari 1.10, 1.20 chiqadi. Tirik vazniga kelsak 300, 320 shu atrofida. Lekin manusi eti boshi yaxshi semirgan ekan. Aka, ular yem yeganmi? Yem yegan novoslarimizdan. Telefon nomer qoldiramizmi aka? Telefon nomer? Yo, telefon nomer. Mana navbatdagi novozimiz. 20 degan tayyor novozlarimizdan. Aka, buni kurashchi chiqqanmi? Chiqmadi. Kurashchi chiqqanmi? Nima kurashchi chiqqanmi? Chiqqan ekan. Kurashchi chiqqan. Qancha narx aytyapsiz? 14 million deyapti. 14 million so'm kami bor. Kami bor. Bozorimiz necha pul qildi aka? 11.5ga bermayapti. 11.5 million so'mga berishmayapti. 11 million 500 mingga berishmayapti. Bo'ylari 1.20, 1.30 chiqadi. Tirik vazni esa 300-350 atrofida. Qirg'izistondan tushganmi aka? Ha? Qirg'izistondan tushgan novoslarimizdan. 3 oy bo'ldi-da. Yem yeganmi aka? Kam kam yeb turadi, asobiy yemga tashlanmagan bu. Ha. Ha, chiqadi aka. Telefon nomerini qoldiramizmi aka? Telefon nomeri hozir. Qaysi? 91li 111 111 Ya qo'y ya, necha? 4161 4161 Do'stlar, do'stlar mana shu nomerga telefon qilib bog'lanaverasizlar. Katta siyimiz, novosimiz chiqdi. 3 yashar deb qo'y. 3 yashar deb aytishyapti akalarimiz. Tirik vazni bir 550, 570. 500 tepasida. Uni ashir oldi. Mana novozimiz yaxshi semirgan. Mana zo'r. Bo'yi 30, 40 atrofida. To'g'ri qancha vaqt aytyapsiz? Qancha, qancha vaqt aytyapsiz? 20 millionmi, qancha? 22 million. 22 million so'm kami bor. Bozorimiz qancha berdi? 18 berdi. Bozorimiz 18 million so'mga mana kelarimiz sotishmayapti. Novosimiz yomon, yaxshi semirgan, zo'r. Mana do'stlar, hozirgi vaqtimiz, hozirgi kunda mana shuni ikkita novosimizga savdo bo'lyapti.
Qancha beryapsiz tog'a? 26 milyon 600 ming. Realni savdo qilyapti mana. Berishmayapti akamiz. 63. Siz qancha baho aytyapsiz? 28. 28 dan ham baland aytdim. 27 millionga chiqdi, hozir 26600 qildi. Bu Qirg'izistondan tushgan shivat? Yo'q, o'zimizniki. O'zimizga joylarini olib. Bilmadim qayerdan olib boqqanman. Uzoq yegan. Kurash chiqarganmi? Do'stim. Keling, siz revizor. Ana shu navozimizga hozirgi 8 million 800 ming savdo berishyapti, akalarimiz sotishmayapti. Kallasi shu go'sh qoladi. Ikkita. Jo'g'a etib qo'yadi. Jo'g'a, shpur. Yeni. Ko'ring. Ha, borgan joyda. Bo'yi. Qata, sani og'zingda 90 yopishadi qolar. Bo'yi 1.15, 1.20 chiqadi. O'h. Voy aka, qada. Tirik vazni 1.300 atrofida. 88'ga bermadiz a? 93'ga bor. 93'ga, 93'ga bermadiz. 88 kimisini bermadiz. 93'ga bermadiz. Ha. Bor katta shartda boshqasini sotsam. Kurashchi chiqmagan aka, kurashchi chiqmagan. Yoshiga to'lmagan. Yoshiga to'lmagan deb aytishyapti akamiz. Navbatdagi Novvoz ko'chatimiz sotilibdi. Mana hozir 8 million 800 ga sotilibdi. Shoqdor Novvozimiz ekan. Hozirgina 8 million 800 ga dehqon akalarimiz olishdi. Boqqani. Bo'yi gidete 1.5, 1.10 santimetr atrofida, tirik vazni 250-280 atrofida. 300 ham chiqib qolsa kerak. Eti boshi yaxshi, yaxshi semirgan. Mana do'stlar, navbatdagi Novvoz ko'chatchilarimizdan yosh. Yoshiga to'lib-to'lmagan. Aka, bular yoshiga to'lganmi? Yoshiga to'lgan. Mana bitta patalari to'lgan yosh. Ha. Narxlari qanaqa endi buni? Narxlari. Birinchisini. 80 deb. Nech puldan bermadingiz? Nech puldan bermadingiz? 8'den bir mi? 8 yarısı. Evet dostlar, kotalarını 8 yarısına bir işim yaptı. Küçük bir manu bile o çekirdeğini 8 milyonlar bir işim yaptı. Bu küçükleri boyları 1 metre 1 metre çıkardı. Trivazlı 180-200 etrafı da kotaları 1.5, 1.10 çıkardı boyları. Ne yazdı? Yine dostlar, navbatdagi navbatlarımız. Kurayışı çıkan. Kırıstan'dan düşüken şivet paraları navbatlarımızdan. Qo'yiga suyug'iga 4-ga 46 million so'm narx qilishyapti. Egalari berishmayapti. Akalarim olib qo'ying, yana uyda bo'ldi. Ertalabda qizimagan joyi. Akalarim olib qo'ying. Mollar. Mana shu ovozimiz yetti boshi yaxshi ekan. Semiz ekan. Endi bu turon ovozimiz ichida mana shu birinchisi kattaroq ekan. Bo'yi bir turgan 1.30, 1.35 atrofida. Trigvazni 350-370 atrofida keladi.
Mana klafondan tushgan. Shivet noslarimizdan. Qo'yiga suyuqi to'rovga 46 million so'm berishyapti. Sotilmayapti.